Zo'radan bor YouTube kanali obunachilari uchun zo'rlardan ko'rsatamiz. Ayni daqiqada Andijon jahon mebel bozoridamiz va bizning ishonchli hamkorimiz Azizbek akani sotuv markazi, ya'ni magazinidamiz. Shundoqqina Tilla bozoridan tushib kelishingizga o'ng qo'lda birinchi do'konda joylashgan 2024-yil to'y mavsumida trend rang bo'layotgan mana bunday ko'rinishdagi yotoqxona mebellari, umuman olganda ideal darajada ishlangan yotoq mebellari haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling va layk bosib do'stlaringizga ulashib qo'ysangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi. Demak, Azizbek akadan to'liq ma'lumotlarni olishni boshlaymiz. Azizbek aka, hurmang. Assalomu alaykum. Valaykum assalom. Charchamayapsizmi? Mana zo'r tinchmisizlar aka. Rahmat. Shukr. Ma'lumotlarni birin-ketin berib boramiz. Trimos qanaqa ekan aka buni? Trimos aka, o'z modelimiz, kamini turimiz, ko'k jinsi svetda, high-tech model, oxirgi yangiligimizdan baholasi. Razmeriga kelsak, aka, bo'yi 2 metrga yaqin. Tepa polkaligimiz 55 santimetr. Eshiklari aka krashlinda MDF'da bo'lib turib, toza shandir qo'yganmiz. Vakuum shandir aka. Tepasida alohida ayollarga tilla taqinchog'iga bor aka, bo'lak-bo'lak qilinadi vakuum shandir. Vakuum ochilmasin aka, bo'lmasa. Tushunarli. Xizmat qilamiz. Materiali qanaqa aka bular? Materiali aka, fasadlari MDF. Krashlinda MDF modelda qilingan. Mana qismlari, tepa qismlari aka laminat bo'ladi. Aka, PVH kromka. PVH kromka. Apparatda bosamiz aka. Qadrli tomoshabinlar, apparatlarni o'zim ko'rganman. Katta liniyani yo'lga qo'yishgan bemalol akadan mana bunday apparatda bosilganlarni ko'rish, olish, sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Kraskalari qanaqa aka? Kraskamiz aka, Tuletski kraskamiz bor. Shundan sepamiz aka. Qadrli tomoshabinlar, kraskalari ham yub ketmaydi. Bundan tashqari mana bunday ikkita tumbasi bor va spalnisiga o'tamiz. Spalningimiz razmeri qanaqa aka yotoq? Xo'p, aka, spalningimiz razmeri 220 sm bo'yi, 170 sm eni aka. Qo'shimcha aka sofa deb qo'yamiz. Sofasi bor. Ochiladi, yopiladi. Alohida qilib qo'ysa ham bo'ladi buni. Boshqa joyga olib qo'ysangiz bo'ladi. Albatta shunaqa. Xolasiz. Oyoq tomoningizga qo'ysa olasiz. Cho'zib olsa bo'ladi, 2.5 metrga tushadi razmeri. Bu bilan birga bo'lsa aka. Tushunarli, bu ham Turetskiy kraska sepilgan, mana ko'rishingiz mumkin. Noshkalariga javob Turetskiy noshka. Noshkalarini ko'rishingiz mumkin, Turetskiy noshka, oyoqlari mustahkam bo'ladi. Plafonlari bo'lamishgina. Plafonlari uchta svetda. Mana ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Vakuum xaladon, xaladon ham aka. Xaladonlari ham vakuum variantda chiqaradi. Xo'p, buni tagi sandiq emas, lekin matras haqida to'xtalib o'tamiz. Tagi sandiq buni. Albatta. Ha, tagi sandiq ekan, qadrli tomoshabinlar. Biroz yanglishmovchilik bo'ldi, bir ochib ko'rsatib turamiz aka buni ham. Xo'p, buni tagi biroz mana ko'rishingiz mumkin. Laminant sandiq aka, baholasi qishki yozlikning fasl almashayotganda foydalanish bo'ladi. Matrasni ham ikki tomonlama matras. Matrasiga garantiya beriladi. Zo'r matras, ortopediski. Tushunarli. Mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, shkafning razmeriga to'xtaladigan bo'lsak, qanaqa aka shkaf? Xo'p, shkafimiz razmeri 2.5 metr, oldindan qaraganda 3 bo'lakka bo'linadi. Ichki qismi chiroyli ishlangan. Bu tomonda kodli seflari ham bor tepada. Qadrli tomoshabinlar, mana kodli seflar, xolasiz pullaringizni, xolasiz sizlar buyumlaringizni bemalol saqlasangiz bo'ladi. Bu kodni birovga aytib qo'ymang. Bundan tashqari trimosiga mana bunday taburetkasi ham bor. Burchaklari aytib o'tgan. Eshiklari 5 ta oshirmoshak qilingan. Vakuum oshirmoshak. Mana ko'rishingiz mumkin, oshirmoshak ham 5 talik. Bemalol osilsangiz ham ko'taradi. Endi osilmaysizmi? Bolalar osiladigan bo'lsa ham bemalol ko'tarish imkoniyatiga ega. Buni narxi nechta chiqyapti aka? Buni narxi aka 9 million so'mga beramiz aka. Aha, 9 million so'mga beriladi. Vodiy viloyati bo'ylab yetkazib berish bor. Shunaqa dastavkamiz bor aka. Aha, dastavka xizmati bor. Endi navbatdagi komplektni ko'tadigan bo'lsak, mana ko'rishingiz mumkin, deyarli bir xil. Faqat fasoni va rangi o'zgacha. Buni sandiq pasi to'liq sandiq bo'ladi. Pas shkafga qancha narsa kirib ketadigan bo'lsa ham, pastga shuncha narsani sig'dira oladi. Hattoki ko'rinmaydigan joylari ham, kromka. Kromkada bosilgan. Azizbek aka o'zi shogirdlari bilan mehr bergan, bunga ideal darajada ishlangan. Qish mavsumida yozga, yozdagi kiyadigan kiyimlaringizni, boshqa narsalarni bemalol sotib qo'ysangiz bo'ladi. Yoz mavsumi desak, qish kiyimlarini bemalol sotib qo'yib, ochilib yopilishi ham zo'r mexanika bemalol turaverasiz. Xo'p, bunda qo'shimcha ma'lumot beramizmi aka bu haqida? Albatta beramiz aka, bu yangilik emas-ku, Turetskiy boson. Mana bolishlari ham aka moshi materialdan qilingan, baholasi qora patollar qilib, kombilimini qilingan.
ichlariga yuvdubiy lampochkalar o'rnatganmiz aka. Shkafi chiroyli ishlangan modellari. Ichi bir xil bumbilan yo'nalishi, lekin fasadlari ikki tomonga aka baholasa foydalanish sharoitlari yaxshi. Ichlarini ham 5 taning oshirib qo'yilgan, oshirib trimbolga buni ayollarimizga, paltolarga, detskiy bolajonlarga o'rtasi aka palkasi, 3 ta palkasi ham baholasa. Mana polkalarni ko'rishingiz mumkin. 3 ta polkasi, albatta 4 ta joy bo'ladi. Tomonda ham alohida seyflari bor. Bu yerda seyfi bor, ko'rsatib o'tganimizdek, narikasi bilan bir xil. Buni narxi necha bo'lib chiqadi aka? Buni narxi aka 10 million so'mga beramiz. Buni narxi 10 million so'mga bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Aytilayotgan narxda vodiy bo'ylab yetkazib, ustamalarga qilib berish ichida bo'ladi. Mahalla viloyatlariga hali ma'lumotni aytib o'tib ketamiz. Mana bunday komplektni xarid qilsangiz bo'ladi, qadrli tomoshabinlar. Navbatdagi komplektimiz haqida ma'lumot qolamiz. Buni rangi qanaqa deyiladi? Bundangi aka, xo'p, rangimiz gold svet. Shampan gold deymiz. Chiroyli ishlangan model aka, bu ham baholasi tushunarli. Spamilari, plafonlari, dream bo'lsa aka, sofasi bor buni ham baholasa. O'ta go'zal narsa aka. Svet ulanmadi, lekin sveti yonadi. Mana bunday narsani qo'yib qo'ysangiz o'ta go'zal turadigan ish qadron tomoshabinlar. Xo'p, narigi bilan bir xil. Buni trimosini ko'rsatib o'tib ketamizda va narxiga rangi asar qiling. O'tamiz. Go'zal rangi. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, narxi necha chiqyapti aka? Buni narxi aka 9200 so'mga beramiz. 9200 ga berilar ekan. Nasabkasi bor. Endi aka yetkazib berish haqida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, aytib o'tilgan summani ichida vodiy viloyatlari bo'ylab yetkazib beriladi. Yerga beramiz. Va ustunokasi ham ichida. Albatta, o'rnatib beramiz. Tushunarli. Vohaga, Toshkent shahar, Qashqadaryo, Surxondaryolarga bo'ladigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Endi aka uni farqi bo'lib qolishi mumkin. 200 ming so'm, 300 ming so'm qo'shiladi-da, upakovka qilib o'zimiz petagimizdan ortib chiqazib yuboramiz akajon, zo'r qilib. Shunaqa baholasi. To'lov qanaqa bo'ladi shunda? Vodiy bo'ylab bo'lsa 20% oldindan beradi, qolgan 80% ni shaffyorimiz olib keladi. Voha viloyatlarimizga bo'lsa aka 30-40-50% gacha olib beradi. Oldindan? Oldindan. Qolganini aka petakka olib chiqib shaffyoriga ortib berganimizdan keyin beradi. Shaffyor aka baholasi. Tushunarli, qadrli tomoshabinlar, ma'lumotlarni oldik. Hozir ayni kunlarda bundan 5-6 zapas bor. Mavodo sotilib ketadigan bo'lsa necha kun kutishi mumkin? Aka 3 kunda bo'ladi. 3 kunda bo'ladi va 4-chi kuni sizni qo'lingizga yetib boradi. Azizbek o'zlari ishlab chiqaruvchi birinchi qo'l hisoblanadi. Ekraningizdagi raqamlarga aloqaga chiqqan holatda mana bunday haytek fasondagi ideal ishlarga xaridor bo'lsangiz bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shundan iborat edi. Like bosing, izoh yozing va do'stlaringiz bilan shunda biz qilayotgan mehnatimiz ko'pchilikka yetib boradi. Zo'rlardan bor, YouTube kanalini tomosha qiling va zo'rlarni ko'rsatishda davom etamiz.